yo'l harakat qoidalarining 31-bandiga muvofiq yashil ishora harakatlanishga ruxsat etiladi. Agar konturni strelka bo'lsa ekan, boshqa gap, qaysi yo'nalishni ko'rsatganda o'sha yo'nalishga harakatlansa bo'lar edi. Lekin bu yerda ko'ryapmiz, konturni strelka yo'q. Assalomu alaykum. Hurmatli haydovchi, yashil yonda nimaga harakatni davom ettirmayapsiz? Davomini yonmayapti. Daplamizni yonmayapti. Assalomu alaykum. Keyin sizga yashil yonga chapga qayilmoqchi bo'lsangiz, 99-bandga amal qilgan holda chorrahaning o'rtasiga chiqib, qadam qarshi tarafdan kelayotgan mashinalarga yo'l berib o'tsangiz bo'ladi. Chunki konturni strelka yo'q, svetofor, aslida svetofor. Yashil ishorada harakat davom ettirsangiz bo'ladi. Dopalnitelniy seksiya bu dopalnitelniy seksiya borligini bildiradi. Konturni strelka yo'qdi, aslida yashil chiroq. Agar bo'lganda, o'sha konturni strelkaga muvofiq harakatlansangiz bo'lardi. Hozir bunaqa vaziyatlarda 99-bandga amal qilgan holda chorrahaning o'rtasiga chiqib, qarama-qarshi tarafdan kelayotgan mashinalarga yo'l bergan holda harakat davom ettirsangiz bo'ladi. Kimga gapirdim men shuncha gapni? Yo'l harakat qoidalarining 31-bandiga muvofiq yashil ishora harakatlanishga ruxsat etiladi. Ko'pchilik hozir bu yerda turibmiz, chap qo'l uzbum, o'ng qo'lga spirga chiqib ketadigan joy. Shu yerda yashil ishorada harakatlanmayapti, nimagadir haydovchilar. Lekin bunday vaziyatlarda bilamizki, yo'l harakat qoidalarining 99-bandiga amal qilgan holda chorrahaning o'rtasiga chiqib, qarama-qarshi tarafdan kelayotgan transport vositalariga yo'l bergan holda harakatni davom ettirsa bo'ladi. Dopalnitelniy seksiya faqat dopalnitelniy seksiya borligini bildiradi. Agar konturni strelka bo'lsa ekan, boshqa gap, qaysi yo'nalishni ko'rsatganda o'sha yo'nalishga harakatlansa bo'lar edi. Lekin bu yerda ko'ryapmiz, konturni strelka yo'q. Mana ko'ryapmiz, hurmatli haydovchi, yashil ishora yondi, lekin mana Spark haydovchisi harakatni boshlamayaptilar. Orqada probka sazdavat qilgan holda. Hozir bilamiz, ko'ramiz, nimaga harakatni boshlamayaptilar. Assalomu alaykum. Hurmatli haydovchi, yashil yondi, nimaga harakatni davom ettirmayapsiz? Dopalnitelniy yonmayapti. Dopalnitelniy yonmayapti. Konturni strelkasi yo'qda, bu yerda harakatni boshlasangiz bo'ladi, 31-bandga amal qilgan holda. Bilingiz-a? Ko'ryapmiz, mana ko'pchilik haydovchilar bilmas ekan bu narsani, dopalnitelniy yonishini kutib o'tirishibdi. Hozir yana bir ikkita haydovchilardan yana so'raymiz. Assalomu alaykum. Charchamadinglarmi? Tinchmisizlar? Ja, ko'p probka bo'yapti bu yerda. Asosiysi yashil chiroq. Главный ushani sho'nkasini qo'yamiz. Главный yonsa chorrahaning o'rtasiga chiqib 99 ga amal qilish kerak. Nimagadir ko'pchilik haydovchilar unaqa qilmayapti. Assalomu alaykum. Keyin sizga yashil yonga chapga qayilmoqchi bo'lsangiz, 99-bandga amal qilgan holda chorrahaning o'rtasiga chiqib, qarama-qarshi tarafdan kelayotgan mashinalarga yo'l berib o'tsangiz bo'ladi. Chunki konturni strelka yo'q, svetofor, aslida svetofor. Aslida yashil yonib turibdi-ku hozir, o'sha yerda konturni strelka yo'q. Bu degani harakatga ruxsat beryapti sizga degani. Tak, mana ko'ryapmiz. Ko'pchilik bilmas ekan, afsuski. Ko'pchilik mana dopalnitelniyni kutyapti. O'zi 33-band qilish kerak edi, mana svetoforga yo'naltirgich qo'yish kerak edi. Lekin nimagadir haydovchilarni qanaqadir chalg'itish maqsadida bu narsa qo'yilganmi, bilmayman. Mana ko'ryapmiz, ko'pchilik haydovchilar dopalnitelniy seksiyani kutyapti. Ko'pchilik uchun 3-chi haydovchimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Oke, yo'l harakat qoidalarining 31-bandiga muvofiq yashil ishora harakatlanishga ruxsat beradi. Yashil ishorada harakat davom ettirsangiz bo'ladi. Dopalnitelniy seksiya bu dopalnitelniy seksiya borligini bildiradi. Konturni strelka yo'qdi, aslida yashil chiroq. Agar bo'lganda, o'sha konturni strelkaga muvofiq harakatlansangiz bo'lardi. Hozir bunaqa vaziyatlarda 99-bandga amal qilgan holda chorrahaning o'rtasiga chiqib, qarama-qarshi tarafdan kelayotgan mashinalarga yo'l bergan holda harakat davom ettirsangiz bo'ladi. Kimga gapirdim men shuncha gapni?
Mana ko'ryapmiz, hurmatli haydovchilar, yo'l harakat qoidalarini bilaylik, o'rganaylik o'zimiz uchun. Mana shu vaziyatda ham azgincha bo'lsa ham probkani yonini olgan bo'lasizlar. O'zingizlarni asranglar, hurmatli haydovchilar, va eng asosiysi yo'l harakat qoidasiga amal qilinglar. Xayr.